Men qanday bo'lsam, shunday bo'lishim kerak. Men shu holimdan xushnudman. Soxta bo'lishimga kerak yo'q. Bilasizmi? Asosan qizlar uchun aytmoqdaman. Kuzatuvchilar orasidagi opa-singillarim. Menimcha, butun dunyodagi muammolardan biri musulmon ayollarni o'zlarini qadrsiz ko'rish muammosi. Musulmon ayollar o'zlariga shunday baho beradilar. Musulmon bo'lmagan ayollar istaganlarini kabi kiyinmoqdalar. Bizni esa ba'zi to'siqlarimiz bor. U shunday his qilmoqdalar. Ular shunday chiroyli kiyinishar ekan, nima uchun men buni kiyinishga majburman? Ba'zi qizlar shunday tushunmoqdalar. Nima uchun buni kiyishga majburman? Yoki nega qisqaman? Nega semizman? Nega ozg'inman? Nega undayman? Nega bundayman? Nega ko'zlarim bunday? Nega burnim katta? Nega tishlarim to'g'ri emas? O'zingizni ko'p past ko'rmoqdasizlar. Nega yuzimda dog' bor? Juda ham xunuk. Oynani qarshisida 35 daqiqa unga boqmoqdasiz. O'zingizni ovutishni, xursand bo'lishni o'rganishingiz kerak. Kim bo'lishingizga bog'liq muammoingiz bo'lmasligi kerak. Bu juda ham ahamiyatli. Boshqalar ega bo'lgan narsalarni tinglamang. Alloh ba'zingizni ba'zingizdan afzal etgan narsalarni hasad ila orzu etmang. Erkaklarga o'z kasbidan nasiba bor, ayollarga o'z kasbidan nasiba bor. Allohdan fazlni so'rang. Koshki shunga o'xshab uzun bo'lsaydim, koshki shunga o'xshab boy bo'lsaydim, koshki shunday ko'rinsaydim, koshki, koshki, koshki. Yo'q, Alloh sizni muhtasham qildi. Bu sizga kifoya qiladi. Tinglayotganlar ichidagi oilalar, farzandlaringizga iltifot qilish asosan qizlaringizga sizning mas'uliyatingizdir. Ularga chiroyli ekanliklarini aytishingiz kerak. Chunki agar buni sizdan eshitmasalar, boshqalardan eshitishni istaydilar. Siz ayting, buni siz aytishingiz shart. Qizlarimizni o'zlariga ishonchi, hurmati juda ham zaif. Chunki ularni hech kim tasdiqlamayapti. Xususan otalar, onalar emas. Onalar har qanday holatda ham yaxshi ko'radilar. Otalar, qizlaringizga iltifot qilishga majbursizlar. Ularni mahzun qiluvchi so'zlaringizni tark qiling. Chunki bu ularni o'ldirmoqda. Ha, ularni o'ldirmoqda. Dinimizda doimo ota-ona haqlaridan bahs qilmoqdamiz. To'g'ri, haqlari bor, ammo mas'uliyatlari ham bor. Shu sababli bunday qilmasak, doimo yomon munosabatlarga duchor bo'lamiz.